Birinci yıldan başlayıp yaşlar defterge kirgen talebeler korxona ve kampanyalarda ameliyat otkende. Ularga 500 bin sumgacha subsidiya ajratiladi. Birinci martta işge kirgen kasb hunar markazları bitiruvchilarga 6 oygacha daromad solig'i to'lashdan azad etiladi. Birinci maydan başlayıp yaşlar defterge kirgen 5 nafardan ortiq işsizler bandligini ta'minlagan tadbirkorlarga davlat mulki ijarasi uchun 50% imtiyoz beriladi. Shu bilan birga 1-maydan boshlab xodimlar sonini kamida 70% yoshlar daftariga kirgan yosh tadbirkorlarga davlat mulki auksionsiz beriladi va ulardan 5 yil davomida ijara haqi undirilmaydi. 1-maydan boshlab yoshlarga tadbirkorlik faoliyatiga kerakli asbob-uskunalarni xarid qilish uchun 10 million so'mgacha subsidiya beriladi. Shuningdek, ijaraga bino olib o'z biznesini boshlayotgan yoshlarga 1 yillik ijara summasining 30% gacha qismini qoplab beriladi davlat hisobidan.